Buni ishga siz oldingizmi? Nasatkani ham qatira olmayapti-yu. So'rab keladi, yo'q degim kelmadida. Necha pul beryapsiz kuniga? 200 ming xolos kuniga. Bunga 100 ming ham qimmat. Qo'lidan hech narsa kelmas ekan. Mana bu paqirda suv olib kelgin. Az emas boshimdan o'tgan sinov, shu sabab sochimga Boshlig'u. Dardimni aytsam gar tinglab tirjayar hech odam bo'lmaydi ba'zi birovlar, hech odam bo'lmaydi ba'zi birovlar. Shular umrim yedi, Allohga qasam, ha shular aybdor aqldan ozsam. Boshliq, E, Aziz, nima qilyapsan? boshliq, ko'nglingizga kelmasa o'zimga jicha kichkina kelib qolgan kurtkam bor. Shuni kiyib olsangiz. Yangi olib beray desam, o'zim ham ishlarim yaxshi bas. Mayli, rahmat. O'zing nima qilib yuribsan batlarda? Tabibni ko'rgani ketayotgandim, mazasi yo'q ekan. Shunga sizni ham olay degandim. Mani bugun birinchi ish kunim. Mani ishdan qo'ymanglar. Tabib menga desa o'lib ketmaydimi? Qancha xoram kunlarni boshimizga solgan inson. 3-4 kunlik umri qolibdi. Sizda ham gapi bor ekan. Usta, O'lib ketmaydimi? Qancha xoram kunlarni boshimizga solgan inson. 3-4 kunlik umri qolibdi. Sizda ham gapi bor ekan. usta. Men hozir yarim soatda kelaman. Ketdik. Ikkalasi ham ishlamayaptimi? Dorilar ham ko'p ekan. Qaysi birini ichyapsiz? Icha derazani ochib qo'ying, havo yetishmayapti. Ba'zi birovlar yo'q to'ydim deydi ba'zi birovlar. Kelinglar. Man chaqirib turgandim bularni. Kelinglar. Tinchlikmi? Nimaga chaqirtiruvdingiz mani? Ozgina sog'lig'im og'irlashib qoldi. Chi uzr so'ragani, kechirim so'ragani chaqirdim sizlarni. G'ayratjon, o'tkazib qo'ying. Ming bor uzr sizlardan. Kasbimga xiyonat qiluvdim. Kasbim ham menga xiyonat qildi. Noto'g'ri tayyorlangan dorini ichib qo'yibman. Bittama bitta Xudo ko'rsatyapti hammalaringga. Alloh shifo bersin. Mani ham ozgina ishlarim bor edi. Yotib tursa kechroq kelaman, a? Mayli. Tabib, Nima gap? 3-4 kunlik umringiz qolibdi. Shunga sizdan keyin qiynalmaylik deb notariusga gaplashganman. Zavodlarda o'tkazib bersangiz. Sanga kim aytdi mani? Sandan oldin o'ladi. Ko'rgani kelmay, tur yo'qol chiqib ket oldimdan. O'zicha sinaydi ba'zi birovlar.